Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Modrich kelajagi borasida bir qarorga keldi. Joriy mavsum yakunida Real bilan shartnomasi tugaydigan yarim himoyachi Luka Modrić futbolchilik faoliyatini yakunlamoqchi emas. Kadena Ser nashri xabariga ko'ra, xorvatiyalik yarim himoyachi yana kamida 2 yil o'ynashni rejalashtirmoqda. Modrić AQSh, Kanada va Meksikada bo'lib o'tadigan Jahon chempionati 2026 da ishtirok etmoqchi. Luka 2012 yildan beri qirollik klubi sharafini himoya qilib kelmoqda. Qaymoq ranglilar ustozi Carlo Ancelotti 38 yoshli xavbekka murabbiylar shtabida qolishni taklif qildi, biroq u taklifni rad etdi. Ma'lumot uchun 2018 yilgi oltin to'p sohibi Ispaniya chempionatining joriy mavsumida 20 ta o'yinda maydonga tushib, 1 ta gol urdi va 4 ta gol uzatmani amalga oshirdi. Assalomu alaykum do'stlar. Sof sado internet magazinida sosa qol chiqaruvchi, simartiruvchi, ozdiruvchi va kecha qurtini davolash, prostata shamollashdan davolovchi mahsulotlar va ichki organizmdagi kasalliklarimizga shifo bo'luvchi mahsulotlarimiz bor. Bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sof sado internet magazinining do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda Sennar plyaj. Agar sizlar Rossiyada boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Videoning ostida nomerlarimiz bo'ladi, shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Nikim Bayev Osiyo Kubogi haqida: men skautlar terma jamoalarning yirik turnirlarini kuzatadi degan ertaklarga ishonmayman. 2023 yilgi Osiyo Kubogi tashkiliy qo'mitasi a'zosi Alisher Nikimbayev Qatarda bo'lib o'tgan musobaqada qaysi futbolchilar o'zini ko'rsata oldi va yetakchi klublar skautlari e'tiborini tortdi degan savolga javob berdi. Men skautlar terma jamoalarining yirik turnirlarga qaraydigan bu ertaklarga ishonmayman. Men skautlik ishi haqida bilaman. Ular yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatlari darajasidagi oldingi musobaqalardagi o'yinchilarni kuzatib borishadi. Ehtimol kimdir shunchaki narxni oshiradi, lekin men haqiqatan ham porlab turadigan hech kimni ko'rmadim. Bu darajada kimdir boshqa tomondan ochilishini kutish qiyin. Ko'pchilik futbolchilar musobaqa boshlangunga qadar shartnoma imzolashga shoshilmayaptilar. Chunki Osiyo Kubogidan so'ng yaxshiroq shart-sharoit so'rashlari mumkin bo'ladi. Skautlar jahon chempionatiga har doim u yerga yetib bormaydigan kichik jamoalarni tomosha qilish uchun kelishadi. Jiddiy klublar agar o'yinchi bilan shartnoma imzolashni istasa, katta turnirlarni kutmasin, chunki ulardan keyin ortiqcha pul to'lash xavfi bor, dedi Nikimbayev. Benzemaning goli ham yordam bermadi, Navbahor turnirni tark etdi. Osiyo Chempionlar Ligasining nimchorak finaldan o'rin olgan Al-Ittihod Navbahor bahsi bo'lib o'tdi. Dalochilar 1-2 hisobda raqibga imkoniyatni boy berib qo'ydi. Benzema 25-chi daqiqada avtogol muallifiga aylangan bo'lsa, Hamdallah 45+6 daqiqada muvozanatni tikladi. 87-chi daqiqada Tabatasi Navbahorning qarzini uzdi. Shu tariqa Dalochilar nimchorak finalda o'z yurishiga yakun yasadi. Yevropa Ligasi Freiburg ekstra taymlargacha cho'zilgan to'qnashuvda Lansdan ustun kelib, nimchorak finalga chiqdi. Abduqodir Husanov to'liq o'ynadi. Yevropa Ligasi play-off finali javob uchrashuvidan o'rin olgan Freiburg Lans uchrashuvi yakunlandi. Unda Freiburg iroda namoyish qilib g'alabani ilib ketdi va Lansning nimchorak finalga chiqishiga yo'l qo'ymadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyachisi Abduqodir Husanov bahsni to'liq o'tkazdi.